Bu ikkita tayoq sizga. Hozir bitta qo'lingizni ishlatib, bu ikkita tayoqni naq 5 sekund yiqitmasdan ushlab tura oladigan bo'lsangiz, sovg'a sizniki bo'ladi. 1, 2, 3. Hayır. Ну, давай boshqatdan. Hayır. 4 sekund ushlab bera oladigan bo'lsangiz, men sizga sovg'a beraman. Ha, bu qiyinroq ekan. Tekisroq joyda ushlaysiz. Tushuntira oldimmi? 4, 2, 3. 3,5 sekund. Еще раз можешь? Ну да, mana bunaqa ushlashingiz kerak. 2, 3. Вот так. 1, 2, 3. Hozir qo'lingizdagi tayoqni 5 sekund ushlab bera oladigan bo'lsangiz, men sizga sovg'a beraman, aka. Ideya keluvdi o'zi. Qanaqa? Aytmayman-da, voy. Qanaqa bo'lsa ham deganman. Da, qanaqa bo'lsa ham deganman. 1, 2, 3. Qimirlamayapti bu. Ha, tushib ketyapti. Men qanaqa bo'lsa ham deb aytganim uchun biluvchi yo'lini topdilar va gap yo'qki. Sovg'a sizga. Rahmat katta. Sizga bitta savol beraman. Bu videomiz taxminan qancha layk yig'adi deb o'ylaysiz? Angrenda поддержка si evaziga kamida 80 ming yig'amiz. 80 ming layk yig'adi. Да. 80 ming layk yig'ish uchun ham hoziroq layk bosib qo'yinglar, o'rtoqlar.